Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Bugun Xo'jaobod bozoridamiz. Har xil fasondagi eshiklarimiz chiqqan. Bu o'tgan bozor, o'zimizni Buloqboshi bozorida turgan eshigimizdan. Xo'p, bu yoqda mana rangsiz yog'och eshiklarimiz kvadrati 650 ming so'mdan, ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda MDFlarimiz. Ko'rib baho beringlar. Bu boshqacha romimiz, ochiladigan qanot qopqoqlik, oddiy romdan emas. Mana bunaqa gullari bor. Xohlasanglar, shunaqa fasonda qilib beramiz, xohlasanglar, oddiyroq shunday fasonda qilib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка larimiz bor. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Ishimizga garantiya beramiz 10 yildan 20 yilgacha. Hamma yo'q ichida bo'ladi, bir so'm hisob qilmaysizlar. Kelishilgan narx ichida bo'ladi. Foydalanamiz, eng muhimi, ko'rishinglar mumkin. Stalanada. Menga kesakisini MDFdan qilib beringlar, подсветный qilib deydigan bo'lsanglar, MDFdan qilib beramiz, xohlasanglar, yog'ochdan qilib beramiz. Ularni xohishinglarga qarab заказ ga tayyorlab beramiz. Manzilimiz Xo'jaobod tumani, центр dan 200 metr, 400 metr teparoqda. Optum MDF degan do'konni ro'parasida, shundoq desanglar, mebel bozorida. Pastda nomerlar yozib qoldiraman, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.